Biz 90.000 so'mdan 10 50 kilolik. 50 kilolik. Qancha ko'p bo'lsalar shunchani arzon qilib beramiz-da endi. 50.000 so'mdan ko'rdim. Siz 45.000 so'mdan berib bilasizmi, davo etsa berib bilasizmi? Xudo xolasa beramiz. Berasiz. Beramiz. Aytildi-na videosi turibdi lekin. Videoni shuni 40.000 olding, haydar aytdim. 17.000 so'mdan LED. Abunasa narxlanchi. Yozib beringlar. Bu necha metrlik bu? 10 metrmi? Paxtaga ya lentani yopishtiradigan patologlar operadi. U narsalarimiz ham kelgan. From where? From Africa. From Africa. 56.000 so'mdan imbirlayn abunachilar. Sovg'alar uchun ideal variant abunachilar. Mana qizlar uchun, bolalar uchun har xil sovg'alar. Nida o'ling koridon pishkini. Kichkina qizda ko'rsang, mana jamadan yoqami? Nida zo'r sovg'a. Xorazmda topasizmi, Xorazmda? Mana ichiga tushib olib yeymilar buni, setadilar buni. Mana shu yerda nan kashalamiz, turlak kashalamiz, gipoallergiyalar turibdi. Masalan, nanni tushirib beringlar narxini. Didon bo'lsangizlar, kommentariya yozing, videoga like'ni bosing. Keyingi videomizda shu nan kashalarini optim narxlardan ham arzon qo'yib beraman deb turibsiz. To'g'rimi aytasiz? Biz nima qilib beramiz? Yog'da qilingan, mazali, chesnochniy, mazali shunaqa. Beraga sensa lekin hidi o'zi kelib turibdi. Hidini, hidi boshqacha. 4000 so'mdan ham kelishtirib berasizlarmi? Qo'yni tili. Qo'yni tili. Bu tilni yegandan so'ng nima tadbirkorlar to'xtamay gapirishadimi? Bu bu qonni ko'paytiradi asosan. O'zi qanchadan boshlanadi qazilani, nima narxi? Eng arzoni 190.000 dan boshlanadi. Bunaqa ta'm yemagansiz. Nima yo'qsa, kommentariya yozib qoling, nom xush edi obunachilar. Like'ni bosamiz, kommentariyani yozamiz, kelamiz, olamiz, yeymiz obunachilar. Obunachilarimiz ko'proq kommentariya, maxsus keyingi aksiyalarimiz nimada bo'lishini yozsinlar, like bossinlar, qo'llab-quvvatlasinlar, obuna bo'lishni esdan chiqarmasinlar. Inshaalloh xudo xolasa, obuna bo'lib, like bosib, kommentariyani zo'rni yozib kelasiz, siz abzatini addini chegirmalari bo'ladi obunachilar. Assalomu alaykum, Xorazmiyalar kanalining obunachilari. O'tgan videolarimizda Xivomizdagi katta yangilik, ya'ni Humanur Mol gipermarketining ochilish marosimlari, undan keyingi jarayonlarni ko'rsatgan edik. Endi yangi yil tayyorgarlik, albatta yangi yil tayyorgarlik, atmosferasi, undan tashqari narx-navolari, optim mahsulotlar, xullas nov kerak bo'ladigan bo'lsa, narxlarni tushirib beribdilar obunachilar. Sizlar bilan birgalikda ko'ramiz, danishamiz. Video davomida batafsil ma'lumot olishga harakat etamiz obunachilar. Qisqacha adresni tushuntiramiz. Undan oldin Haydar bekamiz bilan kelsak, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshiman. Oydingizmisiz? Rahmat, rahmat. Obunachilarga salom aytamiz. Xo'p, bugungi rahmat. Bugungi yangiligimiz nolardan iborat bo'ladi endi. Bugungi yangiligimiz qulayliklarni juda ham ko'p qilganmiz, tovar assortimentini ko'paytirganmiz, sifatli mahsulotlarni, yangiliklarni barcha-barchasini aytib o'tamiz ichkariga kirgan paytimizda. Xo'p, undan tashqari asosiy yangiligimiz yangi yil archasi hokimiyat tomonidan qilinadigan archamiz, asosiy archamiz shu yerda bo'ladi. Xivani asosiy archasi shunda bera joylashtirdi. Asosiy archamiz shu yerda joylashdi. Xivani xalqini xudo xolasa shu yerda xursand qilib hammani maladesga kayfiyatini ko'tarib yangi yilni yaxshi o'tkazamiz-da. Dekabr kirib kelgani yo'q, lekin atmosfera uchun ichanda yangi yil azizlar bilan birgalikda kiramiz, ko'ramiz. Qarang, yangi obunachilar uchun 1 ming dollar uchun bir qator tushuntirib o'tsak, qarang, unda ana Xiva vokzal obunachilar. Xiva vokzalini orientirib kelaverasizlar. Shuni yonginasida ro'parasida joylashgan bo'ladi obunachilar. Lokomotiv parkini yon bosha obunachilar. Kiramiz, danishamiz, na yangilik ekan obunachilar, narx-navolar nechiga o'tiribdi, Haydar bekamizdan ma'lumot olamiz. Oho, yangi yil kelibdi-ku, Xumonlar. Yangi yil. Biz atayordik, xudo xolasa. Archalarni biz ustlab qo'yna. Ha, ajoyib fotozona qilganmiz. Ha, rasmga tushadilar beragan. Ha. Ey, molade. 2 metr bo'xshaydi. Uchun. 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 Ha, yaxshi. Keling, dengalini Haydar aka bizlarga yangilik ko'rsak. Dengallar. Yangi yil bu yoqqa qarab ketamiz, xudo xolasa. Ha, yaxshi. Bu yerda atirlarmi, no, dukilami? Atirlar. Parfumeriya. Original. Original. Original atirlarni flakonlarga solib-solib beradilar. Hammasi ajoyib. Probninglari bor, bemalol. Un ham bormi? Yangilikni to'xtatmaydi-ku anjir. O, yaxshi. Mana unlarimiz, narxlarni bemalol olishingiz mumkin. Hech qayerdan. Bu 195 ming so'mdan 50 kilolik un. Un shunday. 50 kilolik. 50 kilolik un. Mana bu yoqda sifatli unlarimiz, yana boshqa unlarimiz, o'zimizning Xorazm unlari bor. Aha. Qayer bilan narx solishtirsalar ham farqi yo'q. A endi ko'pincha vishi sortlarni sotasiz, sababi ertang endi yangi yilda pechonni, oshni yozlar, menimcha vishi sortlariga kerak. Shunaqa, shunaqa.
uyga non qilishlar uchun, boshqa narsa uchun kelaversalar bemalol 200 ming so'mdan 190 ming so'mdan 50 kiloli. 50 kiloli. Anjir narxlar sindiradi. Bu Haydara, men ertang kiyimdan keyin narxlar men bir xolta olsam, ikki xolta oladigan bo'lsam, yo'q, bu yana qaytib beramiz. Yo'q, qarang. Masalan, men 10 xolta olmayman, bir xolta oladigan bo'lsam, 190 ming so'mdan 200 mingga chiqib ketmaymi-ki? Yo'q, chiqmaydi. Necha xolta oladigan bo'lsam, buni ham kelishtirib berib bilasiz. Farqi yo'q, kelaversin. Hammasini kelishtirib beramiz. Ichkarida undan ham ko'p yangiliklarimiz bor. Buni kelishtirsa bo'ladimi buni narxdan? Buni ham kelishtirsak bo'ladi. 95500 so'mdan obunachilar, nima qarang? Shovatdan, o'zlarimizdan shovat. Kelib yashig'i bilan olib ketaman deylar, uyda kelib, mayofkaga ketib. Ha, ha. Bemalol olib ketsalar bo'ladi. Shishasini tushib oladi uni. Shishasini qaytarib ketirsalar, olamiz qaytarib. Pulini qaytarib beramiz. Ha, ha. Yashigini ketirsalar, yashigini olib qolib, o'rniga o'rin berib yuboramiz. Optim narxda bo'ladimi? Optim narxda bo'ladi. Qanchadan ochiqchasiga ayta olamizmi? Narxlarni endi ko'rib chiqamiz, bu narsalar narxlari chiqmagan. Mana bu yerda narxlari chiqqan narsalarimiz bor. Bu yangi proyekt, yangi proyekt, yangi yil uchun bo'libdi. Hammasi yangi yil uchun. Yangi yil uchun, bundan keyin ham xudo xolasa bo'ladi. Suvlarimiz, narxlari chiqqanlari bor, narxlari chiqmaganlari bor. Banishlar ham bor ekan. 68 dan kolani beramiz 1.5 taligini. 1.5 litrli kolani 68 ming so'mdan beraman deysizmi? Beraman. Dangal. Dangal. 11 ming 12 ming oralig'ida tushadi ekan. Shu taxminan 68. Shu atrofida tushadi. Qancha ko'p olsalar shuncha arzon qilib beramizda endi. Asosiy mahito hamma yoqda 10 ming so'm optimlarda ham. 10 ming so'm mahito. 10 ming so'm. 9300 so'm. 9300 so'mdan. Abiyom kattaroq blokda. Hozir bizda gasinsalar ishlayapti. 5-6 ta gasinsamiz bilan ishlayapmiz. Undan tashqari xon sarvoy bilan ishlayapmiz. Data bilan ishlayapmiz. Barcha katta-katta tashkilotlarga o'zimiz mahsulotlarimizni yetkazamiz. Endi hozir yangi yil boshlanadi-ku. Yangi yilda davlat tashkilotlari yangi yil sovg'alarini qilishi mumkin. Yangi yil sovg'alariga anjadan hamma narsa tayyormi desangiz, mana bu yerda ham barcha narsalarimiz tayyor. Shokoladlar desalar, shokoladlar, hamma narsa yo'qda. Qolgan narsalarimiz kelib turibdi. Mana salatlar. Mayonezmi? Salat uchun desalar. Aha, salat uchun. Kindirlarimiz. Oh, sovg'alar uchun. Sovg'alar uchun. Sovg'a karobkalarimiz ham kelgan, u narsalarimiz ham bor, hammasi. Hammasi solishtiraylik, optim narxda beramiz. Haydar aka, men bozorda 50 ming so'mdan ko'rdim. Siz 45 ming so'mdan berib bilasizmi, deb aytsa berib bilasizmi? Xudo xolasa beramiz. Berasiz. Beramiz. Aytildi-na, video tutdi lekin. Videoni shuni 40 ming olding, Haydar. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Qaytish yo'q bizda. Bo'ldi, aytildi gap otildi o'q. Tamam. Keling, bunda narxlar yozilgan ekan, obunachilar. Bir tekshiramiz. 49 ming so'mdan yana kelishasiz, to'g'rimi? Bu narxlardan ham tushib beramiz. Tushib berasizlar. Beramiz. U endi men bir blok oladigan bo'lsam, masalan 27 ming so'm, to'g'rimi? To'g'ri. Chortoq suvi deymi? To'g'ri. Chortoq suvlari. Bu yon tarafda sok. Mana soklar. Shuningizni do'rga kelganlar kis turtdilar. Hali sotib ochmadingizlar, sotib. Yo'q, hali ochib, va protsess ishga tushgani yo'q. Hali to'ldirish bilan, jarayon bilan. Qarang aka, masalan men keldim, shu mevani masalan 10 ming so'mga ko'rdim. Do'konda, bozorda eng arzon yerda. Siz shuni 9500 so'm yoki 9 ming so'mga berib bilasizmi? Bilamiz. Bilasiz. Abiyomda olsalar kerak. Abiyomda olish kerak. Bitta ikkita unda. To'ylar uchun, to'y marosimlari uchun bemalol kelsa, hamma narsalarni qilib beramiz. Eng arzon narxda bitadimi? Eng arzon narxda bitadi. Gap yo'q. Biz bunisini narxini unisiga, unisini narxini unisiga urib boshqa qilish emas. Hamma narsani chiroyli-chiroyli o'z joyiga qo'yib, bu sifatli mahsulotlar. 72 ming so'mdanmi? 72 ming so'mdan. Blok, ay? Blok. Undan ham kelishasiz. Undan ham kelishamiz. Aytgan gapingiz bor, lekin har bittasida aytyapsiz, lekin har bittasiga endi javob berishingiz kerak bo'ladi. Javob berib olamiz. Molodes, yaxshi. 69 ming so'mdan yana aytganingiz, ay? 1.5 litrlikda o'sha sotilibdi-ku, ay? Ketib turibdi. Sotilibdi-ku biroz. Idora, tashkilot, bog'cha, maktab, dekoratsiyalar uchun, ya'ni ko'chalarda bilsangiz, archalarni ustidan tashlab qo'yadilar, bo'lsan. Ko'proq kerak bo'ladi. Narxlarini necha so'mdan qilib berib bilasiz? Juda arzon narxlarda qilib beramiz. Ichkarida hammasi tayyor holatlari bor. Mana bu yerda kelsangiz, sifatli narsalar hammasi. Mana Xitoydagi bo'lishidan qat'iy nazar, baribir sifatga biz sifatli mahsulotlar olib kelganmiz. Endi olganlardan keyin 1 yil ishlatdim, tamam, kelasi yil tashib yuboraman demaydi. 2-3 yil xizmat qilib beradi hammasi. Mana gap yo'q. 100 metr, mana shu yerda 100 metr. 100 metr LED. Ha, 100 metr LED. Obunachilar, menimcha yangi yilda bilsangizlar, uyni o'rab chiqadi-ku. Uyni o'rab chiqsangiz ham bo'ladigan variantlardan 100 metr ikkini oldim bo'lsa, polni kurgoy uyni aylantirib chiqasiz. Mana. Xo'p, endi buni ko'proq oladigan bo'lsalar, optim narxlarda beramiz deb turibdi. Optim narxlarda beramiz. Yo'q, minnilay, men xiyib olaman yoki Xorazmdanman, siz yana keldim. Donaga sotmaysizmi degan savollar bo'ladi.
Anjirga podpiska bo'lsinlar, Xumonorga podpiska bo'lsinlar, Mikiga podpiska bo'lsinlar, sizga podpiska bo'lsinlar. O'yin Arabistonda bo'ladigan variantlardan 100 metr. Faqat obunachilar uchun kurgoy, videoga like bosadilar, videoga like bosadilar, kommentariy yozadilar, obunachilar. Nima qilib beramiz? Kelishtirib beramiz. Nima qilib beramiz? Kelishtirib. Optim narxlardan ham ortam beramiz. Optim narxlardan ham ortam beramiz. Denga, obunachilar. Arzon narxda beriladi, sizlar like ni bosib, kommentariyni zo'rni yozib turinglar. Kiring. Yangilarchalari uchun tayyormiz. Assalomu alaykum, yana bir marta. Ha, sog' bo'ling, yaxshimi? Assalomu alaykum. Bu archalar sotiladimi? Dekoratsiyami? Sotiladi. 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 Bu archalar qanday endi? Bozor yoki nima marketlardan arzonmi? Arzon. Yoki hammasini o'zimiz olib kelganmiz. Aytmoqchimanki, kelgandan so'ng nomiga arzon bo'lib qo'ydimi, qolmaydimi? Yo'q, tushib beramiz. Dangalar. Aytildi, masalan, men shuni masalan 200 ming so'mga ko'rdim. Siz 170-180 ming aytib bilasizmi? Xudo xolasa. Masalan aytdim, lekin faqat 170 deb kelmang yana. Endi bu narsani xodimlarimiz qilib bera olmaydi. Bizga men agar shu yerda bo'lsam, xudo xolasa har doim shu yerdaman. Barcha narsalarni kelishtirib narxlarini qilib beramiz. Aytilgan narxlardan, yozilgan narxlardan, to'g'rimi? Tushunarli. Mana bu yerdagi yangi yil sovg'alari. Voy voy voy. Qo'lay. 17 ming so'm. 17 ming so'm nima bu? Letmi? Ha, bemalol bezatsalar bo'ladi. 17 ming so'mdan let. Obunachilar narxlanchi. Yozib beringlar. Bu necha metrli bu? 10 metrmi? 3 metrmi? 3 metrlik. 3 metr. 3 metrlik. Uylar archa bezama aka. Bemalol. Archani kurg'i o'ylantiradi. Kichkinasidan tortib kattasigacha ketadi. Ha, o'zingiz ham osib tushloq ino. Kattaliklarni ko'rsatib o'ting. Mana qanday turishimiz ham bor. Avval uylar zayn shuna taradikdan paxtaga ya lentani yopishtiradikdan potoloqlar ataradik. U narsalarimiz ham kelgan. Bormi unda? Bor. Ha, shuni oshirasiz. Yoshlikni eslaydiganlar. O, oshirasizlar. Archalayni. Anjirda endi bari mevalarimiz juda ham assortimenti ko'p. Sovg'a uchun, podarka uchun bemalol. Yangi yil menimcha Rafaellosiz o'tmaydi deb. O'tmaydi, o'tmaydi. Qo'la bilan Rafaello menimcha yangi yilni vaj bo'lsa kerak, ha? Eng qadoy narsa. Sovg'a. Kichkina do'ri, lekin ayollar uchun menimcha zo'r ketadi sovg'a. From where? From Africa. From Africa. Ko'rinib turibdi. Xo'p, Afrikadan endi beda endi turistlardan ang qo'lni kelib turistlarga xizmat qilamiz. Nomamiz Klubnikalarimiz, ananaslarimiz, anor soklari, tabiiy anor soklari. Anor soklari, tabiiy. Tabiiy. Bu endi zavodskoy firmani, o'zingiz chiqargan emas, uni bosmang. O'zimiz, o'zimiz. Malinalar, bemalol ochib yeb ko'rishingiz mumkin. Malina bu endi chistiy grammi shundan chiqadi, to'g'rimi? 125 gram. 125 gram. Masalan, ko'pchilik yozda, yozda, bahorda, kuzda pishadigan mevalarni topolmayman dedilar. Anjirda yana bor, bemalol kelib olishingiz mumkin. Narxlar ham o'zingiz yozilgan, to'g'rimi, ishlar? Hammasi narxlar yozilgan. Imbirdan ham bor ekan-ku. Imbir ham bor, sildiray. Imbirlar. Ming darta davo imbirlarni, to'g'risini aytaman, qidirib yuringlar, bozordan topish qiyin. Topsangizlar ham qimmat. Bu yerda narxi, ishimi narxi imbir 56 ming so'm ekan. 56 ming so'mdan imbirlar ekan, obunachilar. Zamarklar ham bor ekan. 25 ming so'mdan shordanaklar, 26 ming so'mdan oqim turib shordan aytlar. 66 ming so'mdan kishmish, 34 ming so'mdan eminin bola aralashgan bolmi bu? Kunjuti bor. Ha, kunjutli vaj ekan xullas. Ustunda bola aralash. G'ozni chaqilgani sifatini ko'rsating. Sifatini baribir ko'rsatmaguncha bo'lmaydi. Qo'llab turibdi demanglar. Ko'rsatish uchun 77 ming so'mdan obunachilar, 32 ming so'mdan g'oz. Mevalarni bir ko'rsatasiz. Xo'p, yana yangi yilga nima endi? Yangi yilda mana bu polkamiz turistlar uchun juda ko'p bo'lib ketishadi. Juda ham ko'p bo'lib ketishadi mana shu narsalar. Bu yerda endi konserva mahsulotlari, sok mahsulotlari. Bu soklarni qaytsi variantlari yo'q edi, Haydarbek aka. No degan variantlari yo'q. Shu yo'q degan variantsiz yo'q. Hammasi bor bu yerda. Qaysi variantdan bod jekmandan? Bodam aka, men hamma brendlarni ko'rib turibman, hamma O'zbekistonda hozir ya sochnaya dalena dena yana bir narsalar deydilar-ku. Rossiya soklarimiz ham bor, ko'p juda ham. Bilingiz, rossiyalar ham. Masalan, endi yangi yilda hamma podarka qiladi bolasiga o'yinchoqlarni. Mana miyani chaqlaydigan o'yinchoqlarimiz, mozaikalarni yig'adi. Har xil turdagi yosh qizlarimiz uchun maxsus kuklalar kelgan. Sovg'alar uchun ideal variant obunachilar, mana qizlar uchun, bolalar uchun har xil sovg'alar. Yana chi yangiliklar bor edi, Haydarbek aka beda. Bu yerda maxsus mamlaqa qizlarimiz kelgan. Voy bu. Mana hammasi gapiradi, o'rgatadi. Bu mozaika.
Ha, mozaika. Mozaika. Shunaqa turdagi nimalarimiz kelgan. Foydali o'yinchoqlar-da. Foydali o'yinchoqlar. Dominolar kelgan. U. Bu yerda ham bu ya multfilm o'yinchoqlari ham bor ekan-ku. Internetda eng trendda chiqqan o'yinchoqlardan birsi ne ishi? Nidovolin koridon pishkini. Narxi necha so'm ekanmi? Bu 35 ming so'm. 35 ming so'm? O'yinchoqlarga 35 ming so'm. Hammasi 35 ming so'm shuda. Hammasi 35 ming so'mmi shular? Hammasi 35. Bu sal qimmatroq bo'lishi kerak. Kattaroq bo'lmang? Ha, mana bu kichkina o'yinchoqlarimiz hammasi 35 ming so'mdan. Hammasi 35 ming so'mdan o'yinchoqlarning ishi ko'rib turgan hammasi obunachilar. Yuraverasizlar. Zo'r. Avtomatlarimiz, nidorojniklarimiz qo'lda boshqariladi, pulsiz. Taqishadi, boshqarishadi. Menimcha bu o'yinchoqlar hammadan topilmaydi, to'g'rimi? Yo'q. Bu o'yinchoqlarni menimcha men to'g'ri aytaman. Endi bozorlar aylanamiz, boshqa yerlar aylanamiz. Anjir supermarketidan boshqa yerda men ko'rmayman do'stim, shu o'yinchoqlarni. Ya'ni qasaskarlar, ya'ni kinolardagi o'yin qahramonlar. Narxlari 70 ming so'm ekan-a? Xuddi shuni. 70 ming so'mdan. 70 ming so'mdan. Men realnidan ko'rinadigan avtomatlar endi narxlarini bir ko'rib o'tasiz. Haqiqatan hammasini bemalol olib bezatsa bo'ladi. Mana laklari ham ishlaydi, hamma narsasi ishlaydi. Bu hamma narsasi haqiqiymi yoki nima? Haqiqiymi? Haqiqiy. Bemalol. Menimcha kichkina qizda ko'rsang, jamadan yoqami? Dedan zo'r sovg'a. Ajoyib. Bundan tashqari maski men buni ko'rsataman, yigitlarimizni ham hech nima qilmaganmiz. Aql chaqlaydigan mashina desam, ishonasizmi shuni? Mashina qanday aqlni saqlaydi? Mana bu yerda kluchi bor, maxsus kluchi o'zini. Hamma narsasini ochasiz, qaytadan kiradi. U usta bo'ladi deysizmi? Har bitta detalga botlari bor, shu bittagina kluch bilan ochiladi. Bola har bitta detalni o'zi ochadi, o'zi yig'adi. Bu boshqa yerda bo'lmaydi bu narsada? Faqat anjirda. Faqat anjirda. Faqat anjirda. Yangilik, ha? Yangilik. U avtosalon astalar ham bo'ladi ekan, ha? Viborlari bor ekan, tanlovlar ang. Yuridi ham o'zi. Da dedik-ku. Okay. Obunachilar ham bajaranglar. Mana menimcha ochasidan nima deb, qo'l bilan ochasidan yesdan tomon o'xshidi menimcha. Bu sovg'aga olishadi asosan. Aha. Sovg'aga. Sovg'aga? Sevishganlar bir-biriga sovg'a qiladi. Mana u laviska o'xshagan narsada. Laviska o'xshagan narsa, mazali qilib. Kichkina antik-antik ovozlar bor ekan. Kattalari ham bormi? Kattalari, kattasi, eng kattasi bor. Ey, Xorazmda topasizmi? Xorazmda. Buni ichiga tushib olib yeymilar buni, chetadilar buni. Chalakin. Kichigidan tortib kattasigacha deydi-yu. Bolalar ko'rib qolmagan bo'lmaydi. Bolalar ko'rib qolsa yomonlik qiladilar. Maxsuslari bor. Nimaga maxsuslari? Chista brendovi, Amerikadan kelgan bu. Amerikadan kelgan. Amerikadan kelgan. Bizdan eng ko'p so'raladigan narsa, lekin kam foydalanadigan, kam odam so'raydi, lekin keraklardan topilmaydi. Albatta bu qasha bolalar uchun. Qisqacha narxlarni tushuntirib o'tsangiz, Haydarbek aka. Mana shu yerda nan kashalarimiz, turlak kashalarimiz, gipoallergiyalar turibdi, grammovkalar yo'q, har xil barcha turlarida bor. Bu yerda urush ketadi. Kashasi 6 oylik, 3 oylik, 9 oylik shu narsasiga qaram. Hamma turda eng ko'p beriladigan savol, berimiz do'kon bo'lgandan so'ng bozorga qaraganda arzon bo'ladi, qimmat bo'ladimi degan savol bo'ladi. Qimmat bo'lsa ham kommentariyaga yozsinlar hozir. Arzon bo'lsa, qaysi mahsulotni ko'proq yozsalar kommentariyada o'sha narsadan. Men obunachilarimiz uchun, sizda obunachilaringiz uchun, Xiva xalqi uchun, barcha obunachilarimiz uchun juda katta assortimentni oldirib, hammasini o'z narxida sotib beraman. Ya'ni obyomni ko'proq olib kelasiz shu tovardan, to'g'rimi? Kommentariyada yozsinlar, layk bossinlar. Sizga obuna bo'lsinlar, anjirga obuna bo'lsinlar. Narxlarni kuzatib borasizlar. Narxlarni tushirib beramiz. Tushirib beramiz. Masalan, sizlar kommentariya yozasizlar, ya'ni masalan, nonni tushirib beringlar narxini. Didon bo'lsangizlar, kommentariya yozing, videoga like'ni bosing. Keyingi videomizda shu non kashalarini optim narxlardan ham arzon qo'yib beraman deb turibsiz, to'g'rimi Haydar aka? Bizga qilib beramiz. Faqat kommentariya ko'proq yozish kerak. Imminda qaysi tovarga ko'p ovoz yig'sa, kommentariyamiz o'shani mahsulotni turini arzon qilib beramiz. Gap yo'q. Bu yerdan bir ko'rsatasiz. Bu yerda shirinliklarimiz hammasi turk halvolari kelgan, mana bu yerda juda ham zo'r assortimentda kelgan tillodon bor, milliy shirinlik. Bu nonlarni qachon ishlab chiqarilganini qayerdan bilsalar bo'ladi? Kunda keladi, bizda qolmaydi nonlarimiz. Ha, qolmaydimi? Qolmaydi. Qolgan taqdirda ham biz qaytarib beraveramiz. Ha, olib ketishadimi? Olib ketishadi. Kunda. Olib ketishadi. Kunda yangilanadimi? Kunda yangilanadi. Mana narxlari necha so'mdan chorakladi?
10 ming so'm mana shunamiz. Mana shuna 10 ming so'm. 10 ming so'm. Peshina deydi. Mana bu narsamiz o'zimizdan chiqadi. Bu nima u? O'tli non. Yog'da qilingan, mazali, chesnochniy, nima deydi shunaqa. Beraga sensa lekin xida o'zi kelib turibdi. Xidini, xidi boshqacha. To'g'risini aytaman, bedan o'tishingiz kerak bo'lib qoladi. Obязательно vajomancha o'tmaysiz. Ayniqsa go'shtni anlang, go'shtingiz. Vaq, mana bu shunaqa qarang. Boshqa aytamiz yana. Qizil patir. Yog'li patir. Musofirda ko'rib turgan obunachilarimiz uzrli lekin domakisni tushirib turibman, mendan rozi bo'lasizlar. Mini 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 chorakchalar. Keyin o'zlarimizning choraklar. Narxlar o'zining hammasi yozilgan, masalan. Hammasi yozilgan. Qancha? 3000 so'mdan, 5500 so'mdan boshlanadi ekan, ay? Ha. 4000 so'mdan ko'pmisiz? 4000 so'm. Ha, 4000 dan boshlanadi. 4000 dan. Choraklarning narxi 4000 so'mdan boshlanadi. Mana obunachilar, choraklar 4000 so'mdan boshlanadi. Qarang, men to'yga ochayman yoki bo'lmasa bir qandaydir yaxshi kunim yozayman marosimga. 4000 so'mdan ham kelishtirib berasizlarmi? Xudo xolasa kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Aytildi obunachilar videoda. Xo'p. Nonlarimiz mana bu yerda уже tayyor hot dog. Sosiskali. Tayyor sosiskali. Sosiskali. Mana burgerlarimiz, hot doglarimiz 10 ming so'm. 10 ming so'm. 10 ming so'm. Ichida nimasi bor? Kakleti bor. Sira bor, o'ti bor, noni bor, mazali bolalarimiz uchun. Tayyor. Tayyor. Ko'r qizdirish kerak. Qizdirish kerak, yeyish kerak. Obunachilar paketlangan, qo'llansizlar, ushab demanglar. Paketlangan ekan. Mana tvorojnilarimiz, qora nonlarimiz hammasi. Tvorojni vajlarni yoqtiradilar, bir like bosib qo'yasizlar. Somsa chiqishni boshladi bizda. Somsa, o'tli somsamiz bor, kadli somsamiz bor. O'tli deganingiz ismaloqlimi? Ismaloqli. Ko'klimi? Shunda ko'kli bo'lan bolalar. Ko'kli. 3000 so'mdan. 3000 so'mdan donasi. 3000 so'mdan donasi. Isini qarayman. Musofirdagi obunachilar, sizlarga sabr. Mana ko'rsating yaqinroq aka. Mazasi gap bo'zmi? Ya, ajoyib grillarimiz pishdi. Buni qarang, qizarib. Xamri ham zo'r ekan. Upakovka qilingan. Biqin desalar biqin, gardan desalar gardan, oldi qo'l. Dumbasimi? Mana bu karikalarimiz. Ajoyib upakovka qilingan. Tayyor kesilgan steak, qisalar, shashlik qisalar bemalol uyda. Mana gardan go'shimiz. Bo'yin go'sht. Go'sht. Bo'yin go'shtdan? Bo'yin go'sht. Bu nima bo'lmoqdimiz? Bu qo'y dumbasi. Maxsus marinovka qilingan. Tayyor marinovka. Tayyor marinovka. Bu shu yerda bo'ladi. Yaqinroqdan iloji bo'lsa yaqinroqdan ko'rsatib bersangiz, uzoqdan ko'rinmaydi. 1-2 ta qo'yib chiroyli qilib ko'rsatasiz. Turistlarimiz juda ham olib ketyapti. Nima u 19 mingmi? Nima u? Chipsga o'xshaydi. Jir. Jirmi? Mol jiri. Misarovkadan o'tgan, tayyor. Mana bu nima? Iliklarimiz. Iliklarimiz qanchadan? Ilik. Iliklarimiz 25 mingdan. Kilosi 25 ming so'mdan. Kilosi 25 ming, ichiga 50 bor. Qarang, agar go'shtni ham kattaroq abyomda kelishsa qilib beramiz. Adelni o'zingizga chiqib kelishsa bo'ladi, to'g'rimi? Lahm narxlardan hammasini qilib beramiz. Ekranda obunachilar telefon nomer qo'yamiz. Bemalol chiqinglar, bog'laninglar, qo'ldan kelganicha odam bo'lsangizlar, chiroyli qilib berib qo'yamiz. Mana bu yerda asosiy shu gun keldi. Toshkentning asl qazilari, qishonkalari, mana bu Toshkentning brendi, Qazma qalasidan keldi. Bu turdagilari bor. Mana bu yerda boshqa turlari bor. Hozir keldim ya. Hozir keldi. Maxsus qilingan bunaqa tam bo'lmagan narxlari 100 ming so'mdan. Bunaqa tam bo'lmagan deysizmi? Yo'q. Bu Xorazmda yo'qmi? Xorazmda yo'q bunaqasi. Mana shu assortimentlar ichida ham yo'q bu narsa. Xorazmda yo'q demoqchi. Yo'q, to'g'rimi? Aniqmi? Aniq. Bo'lsa qan nima bo'ladi? Agar mana shu qazidan Xorazmda agar mana shu tekinga berib qazidan Xorazmda bo'ladigan bo'lsa tekinga berib yuboraman. Surqaz dudlangan bo'ladi. Dudlangan. Ham dudlangan bo'ladi, ham o'zgacha ta'm beradi. Yegan paytingiz juda ajoyib bo'ladi. Odatdan boshqacharoq bo'ladi. Indeykalarimiz kelgan, mamnaqa indeykalarimiz, bu ham Qaz mahalladan kelgan, maxsus. Bu qazlar ham Xorazmda yo'q deysizmi? Yo'q, yo'q. Xorazmda yo'q. Qo'y tili. Qo'yni tili. Qo'yni tili. Bu tilni yegandan so'ng nima tadbirkorlar to'xtamay gapirishadimi? Bu qonni ko'paytiradi asosan. Qonni pastlovchi yesa agar juda ham ajoyib narsa. Menimcha maxsus shundan tochna bilmasa kerak. Bu nima bu? Bu ham qazi. Bu nima bu? Bu o'zini go'shtlarda pazonchiklardan qilingan
Mana kesib-kesib qo'yasiz. Olgan paytingiz ushlab. O'zlarining kerakli miqdorda qilib turib, har xil razmerlarda kesib, nima upakovka qilingan, to'g'rimi? Shunaqa. Kimgadir 50 gram, kimgadir 100 gram, kimgadir 500 gram, kimgadir 1 kilo, to'g'rimi? Arzon qazidan tortib qimmat qazigacha firmadagi shirin qazilarimiz bor. O'zi qanchadan boshlanadi qazilarni, nima narxi? Eng arzoni 190 mingdan boshlanadi. 190 ming so'mdan? 190 ming so'mdan boshlanadi. Kafolat nima? Ishlab chiqarilgan sana hamma narsasiga garantiya bor, hammasida suroga bor. Kafolatli. Bor. Bunaqa ta'm yemagansiz. Farqi bor ekan. Toshkentning Qazi mahallasidan maxsus qazilarimiz. O'zimizning qaziga o'xshaydi, lekin ichida bir boshqacha ta'mi bor. Yog'inda yo'q, boshqa emas. Yesalar bilarlar. Obyazatelni o'rnatsak, hamma narsa me'yorda bo'ladi. Oshirib ham yuborilmagan, tushirib ham yuborilmagan. Zo'r ekan, lekin to'g'risini aytaman, aytganingizcha ham desa, imlab bo'lgan vaqtdan bilinadi ekan. Sochni torday bo'lib, nima, bo'linib ketmaydi ekan. Haqiqiy qazi shuna bo'ladi. Maydalanib ketadi-da, sochni torining ham bo'lib ketadi. Ha. Endi mana shuni ko'ringlar. Qazilayna. Neniki dedingizmi? Bu Toshkentning asl qazisi. Garantiya, kafolatlangan, nima halol, sertifikat hamma narsasi. Hamma narsasi bor. Pishirmasdan yeyiladi. Bular hammasi pishirmasdan yeysiz. Mana shularni pishirmasdan yeyiladi, to'g'rimi? Xo'p, narxlari bu kilosi yozilganmi yoki turishimi? Kilosi. Kilosining narxi, to'g'rimi? Yangi yil kuni menimcha bu narsalar dasturxoningizda zo'r bizdan vajadan birsi. Mana bu patentlar ham bo'ladimi? Yo'q. U suvni yetishtirilgan narsa bo'ladi, it tabiiy ikra bo'ladi. Bu tabiiy ikra. Baliqlardan tabiiy. Tabiiy. Bu suvni yetishtirilgan, tayyorlangan ikra bo'ladi. Unda narxlarida ham farq bo'lar, to'g'rimi? Ha, narxlar bu arzonroq bo'ladi, u sal boshqacharoq narsa. Xo'p, bular narxi qancha so'm o'sha nimasini, sunisini? Sunisi 45 ming so'm. Mana shu ikrasi 45 ming so'm. Ushi turishi. Bu yoqda hozir 230 gram ekan. Bizada bu yoqda 1 kilosi 190 ming so'm. 1 million 900 ming so'm. Lososs. Pishirilmagan baliqning ta'mini ko'ramiz. Degustatsiya etamiz dedik-ku bu narsalar sizlar bilan birgalikda. Bu kapshonni taxlangan, tayyor. Kapshon desam. Do'rsan aytaman, agar men uyimda qorri anam bo'ladigan bo'lsa, otam bo'ladigan bo'lsa, obyazatelni borib yedirib ko'rardim shu narsani. Dishak qoyim dedilar-da bizning tilda. Sizlarda bormi bilmadim. Dishak qoyim dedilar-ku, yumshoqlik ko'p. Tanglaya bosib o'tirib beriladigan o'xilar ekan. Shunaqa. Ta'mi juda ajoyib. Ta'mi 3 xil ta'mni beradi. Bir yeganingizda. Ya'ni chet ellarda bilasizki, yeb turgan vaqtda yumshoq o'tirib beradilar-ku, shu vajdan ekan. Shu qora nonni ustiga qo'yib yeladigan narsa shu. Obyazatelni yosh katta insonlar bo'ladigan bo'lsa, uylaningizda obyazatelni yedirib ko'ringlar, zo'r narsa ekan. Dishak qoyim narsa. Disha to'g'risi bormoqdan oldin aytilib ketdi. O'zi shokoladlarni, plitichni shokoladlarni boshlang'ich narxi necha so'mdan necha so'mgacha? Endi bor arzon narxlarda ham bor, mana bu yerda. 1 ming so'mdan boshlanganlarimiz bor. 11,5 ming so'm, o'rtacha. 11,5 ming so'm. Ko'pchiligi 11,5 ming so'm ekan bu yerda plitichni shokolad. Mana bu yerda 9 ming so'mdan shokoladimiz bor. 9 ming so'mdan? 9 ming so'mdan. 9 ming so'mdan plitkalarimiz bor. 9 ming so'mdan boshlanadi. 9 ming so'mdan boshlanadi. Qanday bo'ladi? Shuni olib, ichini bo'lib, obunachilarga ko'rsatib. Ichini ko'rsatmasam bo'lmaydi, ich qiziqda uni, dum ich qiziq. Aka. Nima yo'qsan? Kommentariyada yozib qoling, nom xushada obunachilar. Mazasini yeb ko'ring endi. Bu haqiqiy shokolad. Haqiqiy shokolad nimada farq qiladi, bilasizmi? Salgina issiqroq joyda tursa ham uje erishdi boshlaydi. Haqiqiy shokolad shunaqa. Uje taxlangan shokoladlarimiz bor-ku. U sal nima issiq bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham turib beradi ozgina vaqt. Haqiqiy shokolad turib bermaydi. Ozgina narsa, hozir shuna ham olib o'zingizni qo'lingizga ozgina ushlab tursangiz, uje shokolad erib ketadi. Erib ketadi. Erib ketadi. Qanasa. Otilgancha bor ekan. Plitkasi. Eng shuang? Plitkasi. Hozir ham hammada reklamasiga trend bo'lib turgan. Plitkasi. Juda ajoyib. Xohlagancha bor. Mashinaga o'xshab, zalatoy bo'lib turadi. O'g'irlikmi, o'g'irmi? Suroqlari bor, hammasi uchun javob berib olamiz. Oltin g'isha o'xshaydi, ichini ko'rsatdingizlar. Hozir trendda bo'lib turgan Dubaydagi shokoladlar. Narxi necha so'm sizdan tumanlaringizda, do'konlaringizda, bozorlaringizda? Bizada necha so'm? Bizada 340 ming so'm. Like ni bosamiz, kommentariyani yozamiz, kelamiz, olamiz, deymiz obunachilar. Nima turadi, bu shu turadi? Yo'q, yo'q.
Deniz mesas bu. İma tayyorlashlari uchun maxsus nimalari kelgan, o'zini oddiy shokolad olishadi, bu mahsulotni olishadi. Pistashkamiz jidkisi tugab qolgan. Qo'shib uyda damashni taxlasalar ham bo'ladi bu narsa. Bu Dubayski shokoladni uyda tayyorlasam bo'ladi? Tayyorlasa bo'ladi. Ha, nalari bor. Ichidan qo'shilgan ingredient hammasi bor. Bor. Nima drajelari deyiladi? Draje har birta ichida ta'mi o'zgacha. Mevalar bilan bor ichida. Tushunarli. Yangi yil sovg'alari hammasi tayyor. Mana bu yerda kelsangiz. Hamnaqa maxsus sovg'alarimiz ham bor. Milka firmasining o'zidan maxsus igrushkasi, sovg'asi, hamma narsasi komplektda. Ichida nomi? Ichida shokoladlari bor, Milkaga tegishli bo'lgan. Original, haqiqiy narsalari bor. Mana bu Kinderga tegishli bo'lgan mahsulotlarimiz. Mablarimiz ham bor. Podarkiga bemalol olib ketsalar bo'ladi. İçide bor narsalar mana bu yerda ko'rsatilgan hammasi. Mana shu yozlab oling. Ya bir multik boradi. Odamdan chiqib turibdi bu narsalar. Kommentariy yozib beringlar, shu Ayikchani multiki edi. Yozib beringlar agar biladiganlar bo'ladigan bo'lsa. Eng zo'r sovg'alardan birisi Kinderni original g'ajlari solingan, shuning mix o'yinchoq deymizmi, boks deymizmi, shuni yozib bu narsalar xullas. Undan tashqari MMDems. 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 Qorbobo shaklidagi bo'lgan MMDems. O'zi shokoladdan ichida MMDems bor. Bu yerda ochgan paytingiz bolalar ish qilib mana bu yerdan ochib krishkasi bor mana bu yerda. Ha, krishkasi bor. Qaytib ichiga narsa solish. Bu yerda turgan hamma narsa brend uy original vajlar, to'g'rimi? Brend narsalar hammasi. KitKat nimining shokoladlari ham bor. Tushunarli. Shokoladdan Lay's ko'rganmisan? Nima kartoshka friga o'xshagan narsalarimiz. Nima? Shokoladdan chips. Shokoladdan chips. Shokoladdan chips bor. Endi har xil ta'mdagilari bor. U kartoshkadan tayyorlangan bo'ladimi yoki shokoladdan? Yo'q, shokoladdan. Haqiqiy shokoladda bo'ladi. Haqiqiy shokoladda tayyorlangan bo'ladi. Yegan payt qirsillaydi, har birta sloy-sloy bo'ladi. Yaxshi, yangilik qo'ying. Narxlari ham 38,5 ming so'mdan ekan. Hozir shokoladning Lay'slar, deymizmi, shokoladning chipslar. Bir ko'rsatib o'tasiz. Zo'r lekin yangi yil tayyorgarlikni zo'r boshlabsizlar. Menimcha yana keladi o'xshidan. Bu yerda Rafaellalarimiz bor. Ferrero. Bu skitka degan nima bu? Bu maxsus skitkada tushgan narsalarimiz bo'ladi. Skitkada hamma aytadi-yu, surog'i o'tgan narsalar, yaqin qolgan narsalar sotishadi deydi. Ha. Va bu surog'ini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Bu narsalar skitkada shunda. Ha. 25-yilgacha. 9 yanvar 2025-yilgacha. Shundaymi? 2025-yilgacha. 2 oy bor-a, xullas shunda. Tushundingmi bolam? Mana bu yerda ham yani 25-yil 02-chi. Fevralmi? Fevralning 4-inchimi? Ha, shunaqa. Qarang, o'sha 4-fevralchi ish vajlarining hammasi ishi. Yo, bular qolmaydi. 2-3 kunning ichida qolmaydi bu narsalarimiz. Bu narxlari nima yozilgan? Narxlari mana bu yerda yozilgan. Bu narsa 17,5 ming so'mdan dur, shuna qaranglar. Mana, buni ham surog'ini ko'ring. 05-25gacha. Bu o'sha skitkada turadi, hali 5-chi oyachada ko'tdik uni. Biz xalqimiz uchun shunaqa maxsus skitkalarni qilamiz. Chocopoy, bu brendli vajlardan Chocopoy degan vajlar. Mana bu narsalarimiz 21 ming so'mdan. Bundan arzon topolmaylar. 21 ming so'm. Firmaning o'zidan 22 ming so'mdan keladi. Nimaga unda u ikki qanday bo'ladi unda? Skitka shunday bo'ladi-da, to'g'rimi? Shunday bo'ladi. Skitka shunday bo'ladi. Bu narsalar ko'rib turgan vajlar. Suroqga o'tgan. Suroqga o'tgan deyishlar mumkin, men yaqinroq kelib ko'rsataman. Ya bir multik boradi. Odamdan chiqib turibdi bu narsalar. Kommentariy yozib beringlar, shu Ayikchani multiki edi. Yozib beringlar agar biladiganlar bo'lsa. Mana bu Priceline. Bundan arzon topaman. 21 ming so'm. Firmaning o'zidan 22 ming so'm. Nimaga unda u ikki qanday bo'ladi unda? Skitka shunday bo'ladi-da, to'g'rimi? Shunday bo'ladi. Skitka shunday bo'ladi. Mening narxda beda turgan vajlardan yo'q. Qarang, beda постоянный vaj bo'ladimi yoki har vaqtdanmi? Har doim bo'ladi. Har doim bo'ladi. Har doim bo'ladi. Har doim nimagadir aksiya skitka qilamiz. Bu yer talash bo'lib ketadi-ku unda? Shunaqa, talash bo'ladi. Juda gapni to'g'rimi istaydi, xudo xolasa. Boshlayvering. Barcha obunachilarimizni, Xorazm xalqini, Xiva xalqini, barcha turistlarimiz hammamizni shu yerda chorlab qolamiz. Sizning ishlaringizga omad. Rahmat. Obunachilarimiz ko'proq kommentariy, maxsus keyingi aksiyalarimiz nimada bo'lishini yozsinlar. Like bossinlar. Qo'llab quvvatlasinlar. Obuna bo'lishni sizdan chiqarmasinlar. Inshaalloh xudo xolasa. Obuna bo'lib, like bosib, kommentariyani zo'r yozib kelasiz. Siz abzatini addinli chegirmalari bo'ladi obunachilar. Sog'olim, salomat bo'ling. Savdolar baraka bo'lsin. Sog' bo'ling. Barchani kutib qolamiz Qo'mondorda.